hujumdan bir necha daqiqa o'tib, Damashqning farovon mintaqalaridan birida joylashgan Eron diplomatik vakolatxonasiga o't ketdi. Isroil hujumi Eron konsullik idorasini vayron qildi. Bu oliy martabali qo'mondonga qarshi aniq nishonga olib sodir etilgan hujum edi. Qo'mondon o'z faoliyatini o'ta maxfiy tarzda amalga oshirardi. Shunga qaramay, Isroil josuslik xizmatlari qo'mondon Muhammad Rizo Zohidiyni topgan ko'rinadi. U Damashqda majlis o'tkazayotgan bo'lgan. U Suriya va Lebanonda Eronning yuqori lavozimli harbiysi edi. Bu ikki davlatni Eron o'zining tashqi muhofaza tizimining asosi deb biladi. Damashqda Suriya tashqi ishlar vaziri Eronlik oliy martabali harbiy va yana ikki kishi Isroil hujumi oqibatida qurbon bo'lganini aytgan. Biz Sayyonist dushmanlarimiz tomonidan amalga oshirilgan bu jinoyatni qattiq qoralaymiz. Bu kabi hujumlar bizni faqatgina o'z yo'limizda sobit bo'lishimiz, falastinliklar hamda qarshilik harakatlarini dastaklashda davom etishga chorlaydi. Eronning Damashqdagi elchisi esa javob amali bo'lishiga ishora qildi. Sayyonist tuzumi bu kabi jinoyat va xalqaro qonunlarni buzish vaqti kelib o'z javobini olajagini yaxshi biladi. Bu zarba o'tgan yil kuz o'rtasida Hamasning Isroilga hujumidan keyin eng yirik yomonlashuvidir. Urush Isroil va Eronning ittifoqchi tarmoqlari tomonidan Janubiy Lebanon va Yaqin Sharqning kengroq mintaqalariga yoyilayotganidan nishonadir. Shu yil boshidan beri Isroil va Eron dastaklovchi jangarlari, siyosiy guruh Hizbulloh o'rtasidagi to'qnashuvlar tobora jadallashib bormoqda. Isroil uchoqlari Lebanon va Suriyaning borgan sayin ichkari hududlarini bombardimon etmoqda. Kecha tunda Tehron ko'chalari Isroilga o'lim degan chaqiriqlar bilan namoyishchilarga to'ldi. Irondagi tuzum xavfsizligining kafolati o'z dushmanlarini jilovlash deb biladi. Ammo Damashqdagi hujum bu niyat amalga oshmayotganini ko'rsatdi. Tehron zudlik bilan to'g'ridan-to'g'ri javob amaliga qo'l urmasligi mumkin. Bu esa Eronning to'laqonli urushga kirish niyati yo'qligidan darak beradi.